qahraton qishining qahriga uchragan 55 yoshli erkak sovuq urush natijasida ko'chada hushini yo'qotib yiqilgan. Uni ko'rgan yo'lovchilar yordami tufayli bemor shifoxonaga olib kelingan. Ma'lum bo'lishicha, fuqaroni tibbiy ko'rikdan o'tkazilganida spirtli ichimlik iste'mol qilib ko'chaga chiqqanligi aniqlangan. Shundan keyin ko'chaga nima maqsadda chiqqanligini ham unutgan shaxs o'zini boshqara olmay yiqilgan va shu holatda 2-3 soat qolib ketgan. Agar yo'lovchilar ko'rib qolmaganida, vaziyat bundan og'irroq yakunlanishi ham mumkin edi. Bugungi navbatchiligimizda 55 yoshlardagi erkak kishi spirtli ichimlik ichish natijasida o'zini bilmagan holatda ko'chada qolib ketishi va sovuq urishi natijasida reanimatsiya bo'limiga olib kelingan. Bemorning kelgandagi holati og'ir holatda edi. Oyoq va qo'llarining ayrim qismlari sovuq urishi natijasida qotib qolgan. Bemor kelgandagi holati hushsiz holatda, bemorning hozirgi holati o'rta og'ir stabil holatda.